Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videomizda bizlar eksperiment qilib ko'ramiz. 38-serverda odamlar qanday yaxshi deganini hozir sinab ko'ramiz. Uning uchun bizlar mashinani hozir dvigatelini yonib qoldirib ketamiz. Keyin o'g'irlarmikan, o'g'irlanmasmikan tekshirib ko'ramiz. Mashinaga qo'yamiz masalan bo'ldi. Endi hozir boqlab o'tiramiz, shu mashina ustida qarab o'tiramiz. Shu yerda hozir tezlikka 12 ga qo'yib qo'yaman. Hozir kimdir olsa bosamiz. 12 to'xtaydi. Mana ko'rib turganlaringdek mashina 3 minutmi 4 minutmi turdi. O'sha paytda mashina уже bitta odam haydab olib ketdi. Endi nima deymiz bunga? Endi qaramaymiz buni. Lekin kerak bo'lgandir balki, bilmayman. Lekin o'zlaringning mashinalarini shunaqa qoldirib ketishdan asranglar deyman. Endi keyingi video nima haqida bo'lsin, o'shani kommentariyaga yozib qoldiringlar. Hammaga xayr, unda sizlar bilan bo'lgan Muhammad Bey. Unda hammaga xayr.